Obo. Alo. Alo, bolam. Wow. Yaxshi misan? Yaxshi dam olasanmi, bolam? Rahmat. Bolam, shu desin. Bugun sal bozor uchalik qiluvdim. Yo'lning yarmiga kelib qoldim. Shu belim ushab qolyapti, bolaginam. Pastga tushib ko'tarish bor. Uyquni ham beliga tepdingiz bor-ku. Uxlayapman. Shuning uxlayapman, bora olmayman. Voy, unaqa qilma bolam. Bilasan-ku, yaqindagini tuzaldim. Yana belim ushab qolsa ishga chiqa olmaymiz. Ro'zg'orda yana qiynalib qolamiz, bolajonim. Bu kimdan iltimos qiling dedim sizga. Uxlab Eh, bolama. Voy, bolama, bolama. Yordamlashsang nima bo'lar diye. Bugun olgan pensiyamga senga yaxshi ovqat pishirib bermoqchi edim. Eh, senga kunim qolmasin ekan. Alo, oyi, men sizga aytdim-ku, bezovta qilmay turing deb. Assalomu alaykum. Men onangiz emasman, aka sizi. Onangizni moshina turtib yubordi. Hozir tez go'rbanishiga yetib keling. Nima? Ha, onangizni moshina turtib ketdi. Hozir 16-chi go'rbanishiga olib kelingan. Qanaqasiga? Kelsangiz keyin tushuntiramiz. Top yeysen ota onay topilmaydır. Keyin bunday noyob gavhar durdonay topilmaydır. Seni mehrin olar ko'nglin turida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birorta bu koshonang topilmaydi.